Heyo barchaga, bugun sizlar bilan o'yinlar uchun eng arzon donat qilmoqchiman. Don't blink. The show's about to begin. Free Fire, PUBG Mobile va Mobile Legendsga arzonga donat qilmoqchi bo'lsalaring, bir kanal orqali siz arzonga donat qilasiz hamda ham arzon narxlarda, ham ishonchli, ham halol xizmat servisi. Bu kanalni aytishdan oldin, videoni boshlashdan oldin kanalimga obuna bo'lib, videoga like bosishni unutmang. Videoni boshladik. Bu kanal orqali siz arzon narxlar orqali arzon narxlarda donat qilishingiz mumkin. Video uning uchun, bu kanalni topish uchun Telegramga kirib olamiz. Telegramga kirib olgandan so'ng kichikcha arzon pastcha donat xizmati deb yozsak, mana bu kanal chiqib keladi. Mana shu kanal chiqib keladi. Shu kanalga kirsalaring, eng arzonga donat qilasizlar. Mana eng arzon donat qarang. 110 emas, 12 400 so'm. Qaranglar, boshqa joylarda, masalan, Supermax va qolgan youtuberlarga 15 000 so'm. 110 almazi. Ham bir Supermaxda 105 almazi 15 000 so'm. Bunga 12 400 so'm. Obunalarni qarang. Obunalar eng arzoni. Bunga ha oylik obuna 84 000 so'm, boshqalarda 90 000, 100 000 so'm. Ham arzon narxlarda, ham PUBG Mobile'ga ham bor. Mobile Legends'larga ham bor. Sizlar agar olmoqchi bo'lsalaring, Donat UZB, mana bunga kirasizlarda. Donat UZBga kirib, xabarni bosasizlar, murojaat qilasizlar. Murojaat qilgandan keyin, agar keyin to'lov qilmoqchi bo'lsalaring, kartamdaga kirib, mana shu kartaga to'lov qilasizlar. Mana bu rasmdagi kartaga to'lov qilib, almazlarni olasizlar. Video yoqqan bo'lsa, kanalga obuna bo'lib, videoga like bosishni unutmang. Ham kirib ko'ringlar, eng arzon va ishonchli donat xizmati shu kanal. Qolganlarga aldanib, qimmatga olib o'tmanglar.